Assalomu alaykum, hurmatli onlayn dars qatnashchilari. Bugun sizlar bilan attestatsiyaga va imtihonga tayyorgarlikda birgalikda boshlaymiz. Xo'p, bizga asosiy qo'llanma sifatida TTM matematika 2019 hamda 2020 kitoblari asosiy qo'llanmamiz hisoblanadi. Endi savol tug'ilishi mumkin, nega aynan mana shu ikkita kitob? Chunki bu ushbu ikkita kitob va undan tashqari boshqa testlar misollar berib o'taman. Asosiy kitobimizni tanlashdan maqsadimiz DTM Matematika 2019 da attestatsiya savollarini, imtihon savollarini hammasini ko'rib chiqdim. Ya'ni internetda borini o'qituvchilardan so'rab. Demak, ko'p savollar DTM Matematika 2019 kitobiga o'xshash ekan yoki 2020 kitobiga o'xshash qilib tuzilgan ekan. Bundan tashqari kurs davomida DTM Matematika mavzularining hammasini tugatsak, undan so'ng sizlar bilan attestatsiyaga tushgan testlarda tahlilni ham ko'rib chiqamiz. Xudo xolasa, ushbu kursimiz 3 oyga mo'ljallangan. Nasib qilsa 3 oyda to'liq o'tib, hamma mavzularni birgalikda tugatamiz. Eslatib o'taman, ushbu kursimiz boshlang'ich tushunchaga ega bo'lgan onlayn qatnashchilarimiz uchun, ya'ni ustozlarimiz, o'qituvchilarimiz yoki abituriyentlarimiz uchun. Ya'ni boshlang'ich tushuncha deganda asosiy kasrlar qo'shish, algebrik ifoda qisqa ko'paytirishlar boshlang'ich tushunchasini biladiganlar uchun. Demak, darsimizni boshlaymiz. Bugungi darsimiz mavzusi natural sonlar. Xo'p, demak, Telegramdagi kanalimiz DTMHM. Kerakli ma'lumotlar topishingiz mumkin. Xo'p, darsimizni oxirgacha ko'rishga harakat qiling, chunki dars yarmida yoki o'rtasiga kelgandan so'ng yoki boshrog'ida ozgina boshimiz og'rib qolishi mumkin yoki mana shu narsalar bilganimiz uchun, misol uchun boshida elementar tuyulishi mumkin sizga, baribir takrorlab qo'ygan yaxshi. Ba'zilarimiz bilamiz, ba'zilarimiz bilmaymiz. Demak, darslar yoqsa 15 dekabrdan to'lovni amalga oshiramiz. Ungacha bemalol darslarimizni ko'rib, o'zingiz demak, tushundim yoki tushunmadim, shunaqa xulosa chiqarib olishingiz mumkin. Demak, darsga qaytamiz, ko'p gapirmay. Demak, natural sonlar. Demak, natural sonlar mavzumiz birinchi misoli. Faqat 3 ta natural bo'luvchiga ega bo'lgan 2 xonali natural sonlarning eng kattasini toping deb. Endi har bitta savol tahlil qilamiz. Qarang, natural bo'luvchi. Xo'p, endi natural degan nima tushunamiz? Natural deganda sanoqda ishlatilgan sonlar, ya'ni 1, 2, 3, 4, 5 va hokazo. Bo'luvchi degani nima tushunamiz? Misol uchun, bo'luvchi mana 10 ni bo'luvchilarini yozing deydi. Natural bo'luvchilar. Demak, 10 1 2 5 10. Bular bo'luvchilar hisoblanadi, ya'ni 10 1 ga bo'linadi, 12 ga, 5 ga, 10 ga bo'lingani uchun. Demak, buni bo'luvchisi nechta ekan? 4 ta ekan. Tushunarli bo'luvchi degan so'z. Endi 2 xonali son deyapti. Xo'p, 2 xonali bilamiz. 2 ta raqamdan tashkil topgan sonlar 2 xonali son deyiladi. 0 va 0 dan tashqari, ya'ni 0 0 bu 2 xonali son emas. Xo'p, natural sonlarning eng kattasini toping. Endi bizda natural bo'luvchilar birinchidan hosila bilan variantni ko'rib chiqamiz. Misol uchun mana B javobni olamiz. Eng kattasini so'ragan uchun, demak, B javob eng kattasi 81 da. Hozir natural bo'luvchilarni topamiz. 81. Tup ko'pachilar yaratamiz. Demak, bular kerak emas bizga. Demak, uni ham kichraytirib qo'yamiz. Mana. Demak, bugun birinchi o'rganadigan narsamiz natural bo'luvchilar soni. Buni bilamiz. Natural bo'luvchilar soni. Xo'p, endi natural bo'luvchilar soni qanday topiladi? Bizdagi misolimiz aytayapti, natural bo'luvchilar soni 3 ga teng ekan. Xo'p, B javobni qarayman. Eng kattasi 81 ekan. Xo'p, 81. Tup ko'paytirishlar ajrataman. Demak, 3 ga bo'laman. 27, 3 ga bo'laman. 9, 3 ga bo'laman. 3 3 ga bo'laman 1. Demak, 81
teng ekan. 3 ning 4-chisi. Hop, endi mana shu 81 natrabochilar sonini topamiz. Natrabochilar soni nechaniki? 81 deki. Teng. Endi natrabochilar sonini topish uchun kanonni koyilmaga yoyamiz, ya'ni tupoch ajratamiz. Undan so'ng har bittasini darajasiga 1 ni qo'shib ko'paytiramiz. Bu yerda bitta son bo'lgani uchun, ya'ni 3 asosida, uni darajasi 4. O'sha 4 ga 1 da qo'shamiz, 5. Demak, 81 da natrabochilar soni 5 ta ekan. Lekin bizga nechta kerak? 3 ta. Demak, B javob xato ekan. Xo'p, endi keyingi katta sonimiz S javobda ekan. Demak, S javobda ham xuddi shunday tupoch ajratamiz. 51. Xo'p, 3 ga bo'lamiz. 17. 17 ga bo'lamiz. 1. Demak, 51 teng ekan. 3 ning 1-chisi ko'paytirilgan 17 ning 1-chisi. Endi bu natural bo'luvchilar soni, natural bo'luvchilar soni 51 daki teng. Boya aytdim, natural bo'luvchilar soni topish uchun darajasiga 1 ni qo'shamiz. Mana buning darajasi 1 mi? 1 qo'shamiz. Formulada 1 bor deb tasavvur qilamiz, tushunarli? Mana bu 4 edi, 5 bo'lib qoldi, 1 bo'lsa 2 bo'ladi. Endi 2 ta son berdi. Mana bu ham 1 bo'lsa 2 bo'ladi. O'sha 2 ni 2 ni bir-biriga ko'paytirib ko'ramiz. 4 ekan. Demak, bu ham 4 ta chiqdi natural bo'luvchilar soni. Bizga nechta kerak? 3 ta kerak. Keyingi katta sonimiz 49, ya'ni A javobda. Natural bo'luvchilar soni haqida tushunchaga ega bo'ldingiz menimcha. Demak, buni o'chiraman. Endi 49 ning natural bo'luvchilar sonini topaman. Ya'ni A javobdagi. A javob 49 teng 7 ning kvadrat. Endi yozmasam ham bo'ladi. Ya'ni tup ko'pach ajratishni bilib oldingiz. 7 ning kvadrat, to'g'rimi? Natural bo'luvchilar soni boya aytdim, darajasiga 1 ni qo'shamiz. Demak, 7 ning darajasi 2, 2 ga 1 ni qo'shsak 3. Demak, natural bo'luvchilar soni nechta ekan? 3 ta ekan. Demak, biz to'g'ri javobimiz A javob 49. Demak, faqat 3 ta natural bo'luvchiga ega bo'lgan 2 xonali natural sonlarning eng kattasi quyidagilardan 49 ekan. Demak, biz to'g'ri javobimiz A javob. Ikkinchi misol. Mana shu sonini 5 ga bo'lganda qoldiq toping. Demak, 5 ga bo'lganda qoldiq topish uchun uni oxirgi raqamini 5 ga bo'lsak, nechi qoldiq qolsa, o'sha bo'ladi. Masalan, 114 ni 5 ga bo'lganda qoldiq toping deydi. Buni og'zak bo'lmasdan ham og'zak topsak bo'ladi. Qaraymiz, oxir raqamiga 4 mi? 4 ni 5 ga bo'lsak, qoldiq necha bo'ladi? 4 bo'ladi. Yoki 117 ni 5 ga bo'lganda qoldiq toping deydi. Buning uchun hamma sonni bo'lish shart emas. Mana shu oxirdagi raqam, qaraymiz, oxirdagi raqam 7 mi? O'sha 7 ni 5 ga bo'lamiz. 1 ayiramiz 5. Demak, 2 qoldiq qolib ketdi. 117 ni 5 ga bo'lsak, 2 qoldiq ekan. Tushunarli? Mana shunday topsak ham bo'ladi. Bizga kerak hozir 353 ning 353-chi darajasini oxir raqami kerak. Ya'ni oxirgi raqam. Mana. Buning uchun 3 ni 353-chi darajasi oxir raqamni topish kifoya. Tushunarli? Demak, eslatib o'taman, hozir oxir raqamni tushuntiraman. Agar yana ko'proq oxir raqamdan misol ishlamoqchi bo'lsangiz, axborotnomadan ishlash tavsiya qilaman. Kitobini ham guruhimizga tashlab qo'yaman. Demak, 3 ta 353-chi oxir raqamni topish uchun birinchi davrni aniqlash kerak. 3 ni 1-chisi teng 3. 3 ni 2-chisi teng 9. 3 ni 3-chisi 27. 3 ni 4-chisi 81. 3 ni 5-chisi 243.
Üçünün altıncısı. 700'e 29. Ve hakeza ben şimdi toparımız. Oylamayık 3'ün 353'ü geçe bormayımız. Şimdi bizde ahır rakam gerek. 3, 9, 7, 1. Ahır rakam gerek. Şimdi 3, 9, kengisi 7 ola, kengisi yana 1 ola. Çınarlı. Bana har, bana şu 4 rakam takırılıyor. Kaysa kaysa? 3, 9, 7, 1. Demek bunun 4 da doğru var eken. Endi darajani 353'ni, ya'ni darajasini bo'lyapmiz hozir. 3 ga bo'ladigan 4 ga bo'lamiz, chunki 4 ta davri bor. 35 ning ichida 8 tadan 32 ayiramiz. Xo'p, 33 ning ichida yana 8 tadan ayiramiz 32. Demak 1. Endi oxir raqam 1 emas. Agar mana shu ayirmamiz qoldig'i 1 chiqsa, 1-chidagi davr bo'ladi. 2 chiqsa, 2-chidagi davr. 3 chiqsa, 3-chidagi davr. Agar 0 chiqsa, mabodo oxirgi davr bo'ladi. Tushunarli? Buni yozib olsak ham bo'ladi. Demak, buni oxirgi raqami 353 ta 353 darajasining oxir raqami 1-chidagi davr, chunki qoldiq 1 chiqdi. 1-chidagi davr 3 ga teng ekan. Demak, oxir raqam 3 ekan. Biz kelishdik boya. 5'ge bölgende kalıq topuşu olmuş, ahir rakamdaki sonunu bulup koyamız. Demek bunun ahir rakamı 3 idi. 3'ünü 5'ge bölsek, kalıq 3'ünü özü kop gitdi. Demek soru cevabımız. İkinci misalge A cevap. Üçüncü misal. Agar mana şu 72'ye teng bolsa, n'nin en katta kıymatını topin. Demek n bilan n'imiz natural son ekan. 2'de m. Koşu 3'te n. Dengeken 72 eken. Demek n'nin en katta kıymetini soruyor. Hop. Şimdi bana şu yurdan variyatlarda koyup kurtsak hem buladı. Yani koyup topsak. Endi eng katta qiymatini so'ragan uchun mana shu 4 ta variantda eng kattasini qo'yamiz. Birinchi 24 ekan. Demak, n teng 24 deb mana bu n o'rniga 24 ni qo'yamiz. Demak, D javob 2m qo'shuv 3 kvadratro 24 teng 72. Demak, bu davom etadi. 2m koşu 3'te 24 kapaytıramız 72 ten eken 72'ye. Xo'p, endi 72 bilan 72 qisqaradi. Natijada m teng 0 bo'lib qoladi. M teng 0. Endi o'ylashingiz mumkin, demak D javob ekan deb. Yo'q, nimaga? Chunki mana buni bekorga chizib qo'yganim yo'q. M n natural son deyapti. Demak 24 natural son, lekin 0 natural son emas. O'shaning uchun bizdagi A D javobimiz xato ekan. Keyingi katta sonimiz 22. Endi o'sha 22 ni qo'yib hisoblab ko'ramiz. Mana C javob. Demak 2m qo'shuv 3 ko'paytiruv 22 teng ekan 72 ga. Demak davom etamiz. 2m qo'shuv 66 teng ekan 72 ga. Demak buni ham davom etsak 2m teng ekan. Xo'p, 72 ning orqasiga mana plus 26 minus bo'lib o'tadi. Natijada 6 qoladi. Demak m teng ekan 3 ga. Endi qaraymiz. Biz n ni 22 dedik-a, n ni 22 dedik. Natural sonmi? Natural son. M ni mana 3 ga teng chiqdi. 22 ni qo'ysa 3 ga teng chiqdi. 3 imiz ham natural sonmi? Natural son. Demak biz to'g'ri javobimiz C javob. Endi savol tug'iladi, boshqa sonlar ham qanoatlantirish mumkin, hal qo'yib ko'rmadik, lekin bizdan eng katta qiymat so'rayapti. O'shaning uchun eng katta qiymatini olib oldik. Demak biz to'g'ri javobimiz C javob ekan.
To'rtinchi misol. Yig'inda qanday raqamlar tugaydi? Demak, oxir raqamlarni topib olamiz. Endi bitta narsa esdan chiqarmak. 25 ning 13-chisi. Ya'ni 5 ning 13-chi darajasidan oxir raqamni topamiz. 5 ning har qanday natural darajasini oxir raqami 5 bilan tugaydi. Tushunarli? Qo'shuv. 6 ning ham har qanday natural darajasi 6 bilan tugaydi. Ya'ni 25 ning 13-chisi 5 bilan tugaykan, 16 ning 127-chisi 6 bilan tugaykan. Qo'shuv 27. Teng. Bizga misolda javob emas, o'sha chiqqan javobning oxir raqami kerak bo'lgani uchun shunaqa qilyapmiz. Xo'p, 5 ga 6 ni qo'shamiz. 11. 11 ga mana oxirdagi raqam 7 ni qo'shsak 18. Ya'ni bizga 10 kerak emas, 8 kerak. Buni oxirgi raqami 8 bilan tugar ekan. Demak, biz to'g'ri javobimiz B javob. 5-chi misol. A va B raqamlar yig'indisi 7 ga qoldiqsiz bo'linadi. Agar A va A ko'rinishdagi uchxonali sonlarni 7 ga bo'lganda bir xil qoldiq qolsa, shu qoldiqni toping. Demak, har doim misol ishlayotganda shartini e'tibor bilan o'qish kerak. Demak, A bilan B raqamlar ekan. Xo'p, demak, raqamlar bo'lsa 0 dan 9 gacha bittasi. Endi o'shalar yig'indisi 7 ga bo'linar ekan. Xo'p, yig'indisi deganda nima tushunamiz? Yig'indisi deganda o'sha A bilan B ning qo'shilmasi. O'shani qo'shsak 7 ga bo'linar ekan. 7 ga bo'linar ekan, xo'p. Agar A va A ko'rinishida uchxonali son, demak, A va A mana ko'rinishida uchxonali sonni 7 ga bo'lganda bir xil qoldiq qolsa, shu qoldiqni toping debdi. Xo'p. Endi mana shu yerdan A bilan B'ni topa olish kerak. Ikkalasini qo'shsa 7 ga bo'linishi kerak. Xo'p, teng. A ni teng 1 deyman. B ni teng 6 deyman. Buni ixtiyoriy o'zim tanlab oldim. Nimaga? Chunki 1 ga 1 ham 6 ham nima? Raqam. 1 ga 6 ni qo'shsa 7, 7 7 ga bo'linadi. Qoldig'i 0 qoladi, ya'ni o'shanda. Endi A ni o'rniga mana bu yerga qo'yaman, son. Demak, bu mana kelyapti bu misol, mana bu yerga. Demak, A ni o'rniga 1, B ni o'rniga 6, A ni o'rniga 1. O'shani 7 ga bo'lish kerak. Teng. Qoldig'ini topish uchun 161 da buni burchak usulida 7 ga bo'laman. 16 ning ichida 2 tadan ayiramiz, 14. 16 dan 14 ayirsak 2, 21 da 3 tadan. Demak, bu ham qoldiqsiz bo'linib qoldi. Ya'ni 161 da 7 ga bo'lsa 23 chiqar ekan. Demak, o'sha sonni bo'lganimizda qoldig'imiz 0 ga teng ekan. Biz to'g'ri javobimiz A javob. 6-chi misol. Agar A va B natural sonlar yig'indisi 7 ga qoldiqsiz bo'linsa, 37 plus 9 ba 7 ga bo'lganda qoldiq toping. Buni ham 5-chi misolga o'xshab ishlaymiz. A qo'shuv B 7 ga qoldiqsiz bo'linar ekan. Demak, A ni 1 deyman, B ni 6 deyman. Natijada 7 ga qoldiqsiz bo'ldi. Endi bizda mana shu ifodani 7 ga bo'lganda qoldiq toping deyapti. Xo'p, 37 A ni o'rniga 1 qo'yaman. B ni o'rniga 9 6 qo'yaman. 9 ko'paytir 6. Teng. 37 dan 1 ga ko'paytirsak 37, 9 dan 6 ga ko'paytirsak 54. Demak, mana 54. Endi 37 ga 54 ni qo'shadigan bo'lsak 91. Mana shundan chiqqan qiymatni 7 ga bo'lgandek qoldiq toping deyapti. Demak, mana shundan chiqqan qiymat 91. O'sha 91 da 7 ga bo'lamiz. Bittadan ayiramiz 7, 21 da ichida 3 tadan ayiramiz 21. Demak, qoldig'imiz 0 ga teng ekan. To'g'ri javobimiz C javob. 7-chi misol. A va B raqamlar yig'indisi 13 ga qoldiqsiz bo'linadi. Endi shunday son topa olishim kerak. A bilan B ga ikkalasini qo'shsak 13 ga bo'linishi kerak. Masalan, A ni teng desam 4 ga, B ni teng desam 9 ga. Eslatib o'taman, A va B raqam bo'lishi kerak. Raqam degani 0 dan 9 gacha tanlashimiz mumkin.
İkalasını koysa 13 bölünür. Bölünür. Demek A ba A. A ba A yemez. Tor 9 tor olad. Yani 490 tor. O şu 490 torda 13 bölgende kalıq topping deyat. 490 torda 13 bölge kuramız. 49 dışıda 3'teden ayıramad. 39 ayırsak 10 kaladı. 4 çıkadı. 100 torda çıkadı. Demek 8'teden bir kuramız. 8'teden 8 kere 3 20 tor. X tilde 8 kere 1 8 2 tilde evlen 10. Ayıradığım olsak 0. Demek bizde kaldığımız 0 eken. Doğru cevabımız S cevap. 8. misal. Eğer n, m, k natural sonlar uchun n m ga ko'paytirsak 25 chiqar ekan. N ni k ga ko'paytirsak 4 chiqar ekan. Bo'lsa n plus m plus k ifodaning qiymatini toping. Endi sistema deb olsak ham bo'ladi. Hop. Demak 25 necha ko'paytir nech? Birinchisi 5 ko'paytir 5. İkincisi 1 ko'paytir 25. Uchinchisi 25 ko'paytir 1. Ya'ni buni yoshimdan sabab mana bu 25 ni baholab olyapman. Demak 5 ko'paytir 5 desak n'imiz 5, m'imiz ham 5 bo'ladi. Endi mana bu yerga 5 qo'ysam ko'paytir k teng to'ri bo'ladi. 5 ni qaysi songa ko'paytirsak 4 chiqadi. Natural songa ko'paytirsak. Bunaqa son yo'q. To'g'rimi? Demak mana bu baholashimiz xato ekan. Tushunarli? Chunki mana bu yerda shart berib qo'ygan. N, M, K natural sonlar deb. Oşanın için bu hata oldu. Demek oyundan çıkıp gitti bana. Bizde kaysa variant oldu. 1 köpaytırı 25. Hop N ni teng 1 dedik. M ni teng 25 dedik. Şimdi mana oranı 25 koysak mana verge 25 köpaytırı K boladı. Teng tor. Endi 25'ti neçik köpaysa tor boladı. Shunaqa natural son bor? Yo'q. Demak, bu baholashimiz ham xato ekan. Demak, buni ham o'chirib tashlayman. Keyingi baholashimiz n teng 25, m teng 1. Xo'p, o'rniga qo'yib ko'raman. N ning o'rniga 25 qo'ydim. 25 ko'paytirilgan 1. 25 chiqyapti. Endi mana bu m ning o'rniga 1 qo'yaman chunki mana bu yerda 1 deb ketdik. 1 ko'paytirilgan k teng tor. K nechaga teng jo'rdi? K teng torga. Demak biz topib oldik. N teng ekan 25. M teng ekan 1. K teng ekan tor. Mana shu javob ekan. Ya'ni mana shular qanoatlantirar ekan. Hammasi natural sonmi? Qanoatlantiryapti shartda. Endi n plus m plus k ni topish kerak. Demak, bular yig'indisa 25 ga 1 ni qo'shamiz 26, 26 ga 4 ni qo'shamiz 30. Demak, biz to'g'ri javobimiz A javob, ya'ni 30. 9-chi misol. Agar 48 ko'paytir n ifoda biror natural sonning kvadratiga teng bo'lsa n plus 13 ning eng kichik qiymatini toping debdi. Hop, demak 48 shuni qandaydan natural songa ko'paytiryapmiz. Tushunarli? Demak, birinchi 1 ga ko'paytirib ko'ramiz. 48 ni 1 ga ko'paytirdik. Chunki eng kichik natural son 1. 48 chiqdi. Biror son kvadratmi? Yo'q. 48 ni 2 ga ko'paytirdik. Teng. 96. Biror son kvadratmi? Yo'q. 48 ni 3 ga ko'paytirdik.
teng 144 3x8 24 12 144. 144 biror sonning kvadratimi? Ha. Nechaniki? 12 ning kvadrati. Demak bizniki qanoatlantirdi. Chunki ifoda biror natural sonning kvadratiga teng bo'lsa deyapti. Qachon? N teng 3 bo'lgan vaqt. Demak N teng 3 bo'lgan vaqtda 48 ko'paytiruv N biror natural sonning kvadratiga teng ekan. N plus 13 da eng kichik qiymatini toping deyapti. Demak 3 qo'shib 13 teng ekan 16. Demak biz javobimiz mana buni yig'indisini qiymati 16 ga teng ekan. Ya'ni S javob. 10-chi misol. Mana shuni 5 ga bo'lganda qoldiq toping deyapti. Xo'p, 5 ga bo'lganda qoldiq topish uchun ushbu sonni oxir raqamni topib olishimiz kerak-da. Xo'p, demak bu ikkita yig'indini qo'shmaymiz, faqat oxirgi raqamlarni qo'shamiz. 9 ga 8 qo'shamiz. 17, 7 sini olamiz. 7 ni 8 ga ko'paytiramiz, 56. Demak bu ko'paytmani oxir raqami 6 bilan tugar ekan. O'sha 6 ni 5 ga bo'lamiz. Qoldig'imiz 1 ga teng chiqadi. Demak, bizning to'g'ri javobimiz A javob ekan. 11-chi misol. Ketma-ket kelgan 3 ta tup sonlar yig'indisi quyidagi sonlardan qaysi biriga teng bo'lishi mumkin? Demak, eng kichik tup son 2, undan keyin 3 va 5. Yig'indisini topamiz shuni. 10 ekan. Demak, 10 degan javob yo'q. Keyingi tup son ketma-ket 3, 5, 7. Bularda ham yig'indisini topamiz. 15 ga teng ekan. Demak, ketma-ket kelgan 3 ta tup sonlar yig'indisi 15 bo'lishi mumkin ekan. To'g'ri javobimiz B javob. 12-chi misol. Ayirma qanday raqam bilan tugaydi? Xo'p, demak, biz kelishdik boya. Oxir raqam topishda bizga javob muhim emas, faqat oxirgi raqamlari muhim. 3 kare 7 21. Endi 21 demayman, 21 da 1 ni olaman. 1 kare 8 8. 8 kare 2 16. 16 emas, buning oxir raqami 6 ekan. Ayiraman. 8 kare 3 24. 4 ni olaman. 4 kare 8 4 kare 7 28. Demak buning oxir raqami 8 bo'lib tugar ekan. Endi 6dan 8 ayirib 2 deyishingiz mumkin, lekin bu xato. Endi biz baholab olishimiz kerak, bu kattami yoki bu katta. Albatta ko'rinib turibdi, mana birinchisi katta. Endi 6dan 8 ayirsak qanday ayirardik? Minus 2 emas. Xo'p, masalan sizlarga savol. 107 dan ayiraman 19 ni. Mana. Ayiring. Ya'ni bundan qarz olib berardik-a. 17 dan 9 ni ayirib, keyin 8 yozib qo'yardik. Xuddi shunday. 6 ni bu yog'ida son turibdi. O'shandan bir qarz olib bersak, bu 16 bo'ladi. O'sha 16 dan 8 ayirsak, buning oxir raqami 8 ekan. Demak, biz to'g'ri javobimiz B javob. 13-chi misol. 5 ni 9-inchi darajasi plus 1 natural son uchun quyidagi fikrlardan qaysi biri to'g'ri? A aytyapti. Juft va tup son deyapti. Endi 5 ni 9-inchisi oxir raqam necha? 5. Xo'p, o'sha oxir raqam 5 bo'lsa, 5 ga 1 qo'ysa necha bo'ladi? 6. Demak, 5 ni 9-inchi darajasi plus 1 ning oxir raqami 6 ekan. Agar oxirgi raqami juft bilan tugasa, bu nima deyiladi? Juft son deyiladi. Demak, juft son. Endi bu murakkab son ham, chunki murakkab son 3tadan ortiq bo'luvchiga ega bo'lsa murakkab. 3ta bo'luvchi bo'lsa ham bo'ladi. Murakkab son. Endi aytayapti, A javob aytayapti, juft va tup son deyapti. Juft sonli to'g'ri, lekin bu tup son emas. Qanaqa son? Murakkab son. O'shaning uchun bizda A javobimiz xato. B javob aytayapti, tog' son deyapti. Biz o'z juft sonligini topib qo'ydik. O'shaning uchun B javob ham xato. S javob aytayapti, tog' ham murakkab son deyapti. Qanaqasiga tog' ham murakkab son bo'ladi? O'zi mana bu juft sonligini topdik. O'shaning uchun S javob ham xato. D javob aytayapti, juft va murakkab son. Demak, biz to'g'ri javobimiz D javob ekan. 14-chi misol.
natural son qanday raqam bilan tugaydi deyapti. Ya'ni mana shu ko'paytma. Birni har qanday darajasi bir bilan tugaydi. O'shaning uchun 2 ko'paytiruv nuqta nuqta 1 ayrilgan 5. Nuqta nuqta degani mana bu yerda son bor degan. Tushunarli? 2 ni 1 ga ko'paytiramiz. Oxir raqam 2 ekan. O'shandan 5 tayiramiz. Boya kelishdik. 2 dan 5 tayirsa 3 emas, minus 3 emas. Mana bu yerda son bor deb tasavvur qilib qarz olib beramiz. Demak 12 bo'ladi. 12 dan 5 tayirsak 7. Demek bunu oxirgi raqami 7 bilan tugar ekan. Doğru cevabımız A cevap. 15-chi misol. 2 tane natural sonning yig'indisi 15 ga teng bo'lsa, ularni ko'paytmas quyidagilarning qaysi biriga teng bo'lishi mumkin? Xo'p, demak, 2 tane natural son olamiz. Misol uchun, demak, A bilan B ni qo'ysak, yig'indisi 15 chiqishi kerak ekan. Birinchisi 1 qo'shib 14. 15 mi? Ko'paytmas 14. Demak, bu yerda 14 yo'q. Keyingisi 2 qo'shib 13. Yig'indisi 15, lekin ko'paytmas 26. Bu yerda yo'q. Keyingisi 3 qo'shib 12. Yig'indisi 15, ko'paytmasi 36. Demak, javoblarda bormi? Demak, biz to'g'ri javobimiz C javob ekan. 16-chi misol. Quyidagi fikrlardan qaysi biri natural sonlar uchun doim to'g'ri? 2 ta tup sonlar ko'paytmasi tog' son bo'ladi. Hop, 2 ta tup son olaylik. Masalan, 2 tup sonmi? 3 tup sonmi? Ko'paytirsak 6. Tog' sonmi bu? Yo'q, juft son. Demak, A javobimiz har doim ham to'g'ri emas ekan. B javob. Faqat 3 ta natural bo'luvchiga ega bo'lgan son biror tup sonni kvadrati teng bo'ladi. Xo'p, endi bilmadingizmi? To'xtab turing. Keyingisiga o'tib ketavering. S. Barcha tup sonlar tog' sonlardir. 2 tup sonmi? Lekin tog' son emas, to'g'rimi? O'shaning uchun S variantimiz ham xato. 2 ta tup sonlar yig'indisi juft son bo'ladi. Demak, 2 bilan 3 ni qo'shsak teng 5. Mana 2 tup son, 3 ham tup son. Yig'indisi tog' son bo'ldi. Bizda juft son bo'ladi deyapti. Demak, bu ham xato. Endi o'ylashingiz mumkin, nimaga aynan 2 va 3 yoki 3 bilan 5 tosek to'g'ri kelyapti-ku deb. To'g'rimi? To'g'ri keladi, lekin bizga mulohaza aytayapti. Har doim to'g'ri bo'lsin deyapti. Bular har doim to'g'ri emas, A, S, D'lar. Bitta B javob har doim to'g'ri, ya'ni faqat 3 ta natural bo'luvchiga ega bo'lgan son biror tup sonning kvadrati bo'ladi. Misol uchun n bu tup son bo'lsa, o'shani kvadrati. Natural bo'luvchilar soni darajaga 1 ni qo'shib qo'yamiz, 3 tali kelib chiqaveradi o'shaning uchun. Demak, to'g'ri javobimiz B javob ekan. 17-chi misol. Quyidagi jumlalarning qaysi noto'g'ri? Agar natural son 6 ga bo'linsa, u holda 12 ga ham bo'linadi. Masalan, 18 6 ga bo'linadi, 12 ga bo'linadi. Yo'q, demak bu noto'g'ri ekan. B, ikkinchisi. Agar natural son 12 ga bo'linsa, u holda 6 ga ham bo'linadi. 24. 24 sonni oladigan bo'lsa, 24 12 ga bo'linadi, 6 gacha 6 ga ham bo'linadi. Yoki xohlagan 12 ga bo'linadigan son olsangiz, baribir 6 ga bo'linaveradi. O'shaning uchun ikkinchisi to'g'ri. Xo'p, 3. Agar natural son 12 ga bo'linmasa, u holda 6 ga ham bo'linmaydi. Masalan, 18. 12 ga bo'linadimi? Yo'q. 6 ga bo'linadimi? Bo'linadi. Lekin bizda bo'linmaydi, deyapti. Demak, 3-chisi xato ekan. Tushunarlimi? Endi ba'zi vaqt to'g'ri bo'lishi mumkin, lekin bizda har doim to'g'ri bo'lishi kerak mulohazada. 4-chisi, agar natural son 6 ga bo'linmasa, u holda 12 ga ham bo'linmaydi. To'g'ri. Masalan, 6 ga bo'linmaydigan xohlagan soning 12 ga bar bo'linmaydi. O'shaning uchun 4-chimiz to'g'ri. Lekin bizdan nimasini so'rayapti? Noto'g'ri mulohazalar so'rayapti. Demak, noto'g'ri mulohazalarimiz 1 bilan 3 ekan. To'g'ri javobimiz D javob. 18-chi misol. Mana shu ayirmani 10 ga bo'lganda qoldiq toping deyapti.
10 ga bo'lganda qoliq topish uchun mana shuni oxir raqamni topib qo'yish o'zi kifoya. Xo'p, 3 ni 5-inchisi, ya'ni 13 ni 5-inchisini oxir raqam topish uchun 3 ni 5-inchisini oxir raqam topsak yetadi. 3 ni 5-inchisini oxir raqam. Demak, 3 ni 1-inchisi 4, 2-inchisi 9, hisoblagichisi 3 bilan tugar ekan. Demak, 13 ni 5-i 5-inchi darajasi ayrilgan 13 teng. Demek 13 ni 5-inchi darajasi oxir raqam 3 bilan tugaydi. O'shandan 13 tayirsak, demek bunu oxir raqamdan ayiramiz. 3 ni 3 tayirsak 0. Agar sonda oxir raqam 0 bo'lsa, 10 ga qoldiqsiz bo'linadi. Qoldiqsiz degani qoldig'i 0 chiqadi degani. Demek biz to'g'ri javobimiz A javob. 19-chi misol. 2, 7, 11, 19, 23 son quyidagi sonlardan qaysi biri ko'paytirilsa, uning natriyabuvchilar soni 2 marta ortadi. Endi bitta narsa esdan chiqmasin. Natural bo'luvchilar soni 2 marta ortishi uchun mana shu yerda yo'q tup son bo'lishi kerak. Tushunarli? Mana 11. Birinchi mana shu ko'paytma natural bo'luvchilar sonini topaylik ikkita mana. Ha, ko'rsataman. Keyin shunda yaxshi tushunamiz. Natural bo'luvchilar soni teng. Bunun darajasi 1, 1, 1, 1, 1. Birinchi daraja yozilmaydi. Xo'p, darajasiga 1 ni qo'shib ko'paytirardik-a. 1, 2, 3, 4, 5 ta bor. Demak, 2 ko'paytirib 2, ko'paytirilgan 2, ko'paytirilgan 2, ko'paytirilgan 2. 5 ni 2 ga ko'paysa 32 bo'ladi. Boya qaytardim. Natural bo'luvchilar soni 2 marta bo'lishi uchun mana shu yerda yo'q tup son bo'lishi kerak. 11 bor bu yerda, xato demak A javob. 7 bor, xato, 2 bor, xato, 3 to'g'ri. Endi qanday qilib deyishingiz mumkin? Mana shularni orqasiga ko'paytirilgan 3 bo'ladi. Natijada endi 5 da 2 emas, o'shani orqasiga yana 2 o'tadi darajasi. O'sha 6 da 2 ni urib ko'paytirsak, natijamiz 64 bo'ladi. Demak, 32 2 marta kichkina ham 64'dan. O'shaning uchun to'g'ri javobimiz D javob ekan. 20-chi misol. 7 ni kubi qo'shib 11 ko'paytirib 7, 6 ga bo'lganda qoldiq toping deyapti. Xo'p, ikkalasida ham 7 bor. O'sha 7 ni chiqarib yuborsak, 7 ni kvadrat qoladi. Qo'shuv 11 taqsim 6. 7 ni kvadrat 49. 49 ga 11 ni qo'shadigan bo'lsak, 60 taqsim 6. Qisqarib ketadi. Natijada 70 chiqadi javobimiz. Butun son chiqdimi? Butun son chiqqan bo'lsa qoldiq necha bo'ladi? 0 ga teng bo'ladi. Demak, biz javobimiz D javob ekan. 21-chi misol. 113 ko'paytirilgan 114 ko'paytirilgan 115 ayrilgan 2 ni 6 ga bo'lganda qoldiq toping deyapti. Teng. Buni ko'paytirib chiqish shart emas. Ya'ni ikkalasini alohida-alohida kasr ko'rinishida yoza olaman. 113 ko'paytirilgan 114 ko'paytirilgan 115 taqsim 6 ayrilgan 2 taqsim 6. Shunaqa yozsak bo'ladi. Teng. Endi buni qisqartirmay, mana bu 114 bilan 6 qisqaradi, to'g'rimi? 19 bo'ladi. Bizga unisi muhim emas. Qandaydir mana shuni qiymati n chiqdi. N. O'shandan ayiraman 2 taqsim 6 ni. Teng. Mana bu n ni qandaydir n butun 6 taqsim 6 deb olsak bo'ladimi? 6 sinfda bor yu shunaqa. Ayrilgan 2 taqsim 6. Tushunarli? Demak, mana bu ko'paytmani javobi n. Ko'paytirgan bu yo'q. N chiqdi qandaydir son bu. Endi o'sha n ni n butun 6 taqsim 6 deb yozsak bo'ladi. Endi buni ayiraman. N butun 4 taqsim 6. Bizni kasrimizda har doim surat qismimiz qoldiq bo'ladi. Demak, bizni qoldig'imiz necha ekan? 4 ekan. To'g'ri javobimiz S javob. 22-chi misol. 2 2 dan katta bo'lgan barcha tup sonlarni 4 ga bo'lganda qoldiq qanday qoladi? 2 dan katta. Xo'p, birinchi tup son 2 dan katta 3. 3 4 ga bo'lsa 3 qoldiq qoladi. Keyingi tup son 5. 5 4 ga bo'lsa 1 qoldiq qoladi. Xo'p, keyingi tup son 7. 7 ni 4 ga bo'lsa 3 qoldiq qoladi. Keyingi tup son
8 emas, 9 emas, 10, 11. 11 to'rga bo'lsak 3 qoldiq qoladi. Keyingisi 13. 13 to'rga bo'lsak 1 qoldiq qoladi. Keyingisi 17. 17 dan to'rga bo'lsak 1 qoldiq qoladi. Demak, faqat 1 va 3 qoldiq qolar ekan. Demak, biz to'g'ri javobimiz S javob. 23-chi misol. A soni quyidagilardan qaysi biriga teng bo'lganda mana shular tup son bo'ladi deyapti. Xo'p, demak A ning o'rniga sonlar qo'yib chiqamiz. Mana 13 ni qo'ysak, A ning o'rniga birinchi 13, 13 ga 6 qo'ysak 19, 13, keyingisi 19 bo'lar ekan. 13 ga 14 qo'ysak 27. Demak 13 tup son, 19 tup son, lekin 27 tup son emas. O'shaning uchun A javob xato. Bizda hammasi tup son bo'lishi kerak. B javobni qo'yaman. 11. 11 ga 6 ni qo'ysak 17. 11 ga 14 ni qo'ysak 25. Yana bu yerda 25 tup son emas. O'shaning uchun B javobim xato. C javobni qo'yaman. 17. Ya'ni A ning o'rniga 17 qo'yyapman. Ya'ni A ning o'rniga 4 ta variant qo'yyapman. 17. 17 ga 6 qo'shamiz 23. 17 ga 14 qo'shamiz 31. 17 tup sonmi? 23 tup sonmi? 31 tup sonmi? Hammasi tup son bo'ladimi? Demak, bizda to'g'ri javobimiz C javob ekan. 24-chi misol. Ko'paytmani 6 ga bo'lganda qoldiq toping. Demak, ko'paytmani yozib olaman. 5 ko'paytiru 19 da 18 plus 1 deyman. 5-inchisi taqsim 6. Endi 6 ga bo'lganda mana buni kanon ko'rinmaga ochiqsak, 18 5 darajasiga hammasi 18 bo'ladi. Ya'ni 18 da 5-inchisi qo'shuv 18 ko'paytiruv va hokazo ko'paytiruv oxirida plus 1 ni 5-inchisi qolib ketadi. 1 dan tashqari bu yoqda hammasi 18 bormi? Bu yoqdagi hammasi 6 ga bo'linadi. Demak 6 ga bo'linsa qoldiq 0 ga teng degan. Bitta ona 1 qolib ketadi. O'shaning uchun 5 ko'paytiruv 1 deyman. Taqsim 6 teng. Bu degan 5 taqsim 6. Demak bizda qoldig'imiz surat bo'ladi deydik. Qoldig'imiz 5 ga teng ekan. Ya'ni C javob. 25-chi misol. 2 natural sonning 2 kubi 168 ga teng va ularning nisbati 3 va 4 kabi bo'lsa, kichik sonni toping. Demak, 2 ta son bor ekan bizda. Ularning nisbati 3 va 4 ga teng ekan. Demak, A sonimiz teng 3 ta x, B sonimiz teng 4 ta x. Mana. Mana shu ikkalasini 2 kubi 168 ekan. Bizda eng kichkinasini toping deyapti. Demak, eng kichkinasini topamiz variantlardan. Xo'p, 3 ga bo'linadigan eng kichkinasi. Chunki A emas, kichkina son ekan. Ya'ni 3 ga qarayli bo'lgan uchun kichkina. Endi A variant 3 ga bo'linadi. Buni ola olamiz. B ham 3 ga bo'linadi. D ham bittasi variant 3 ga bo'linmadi. Demak, C variant variantdan chiqarib tashladik. Javoblarimiz ro'yxatdan. Demak, A variantni qo'yamiz. Agar A sonimiz 48 ga teng bo'lsa, x nechiga teng bo'ladi? 48 3 ga olamiz, ya'ni 16 ga. Endi agar x 16 ga teng bo'lsa, b emas, 4 ko'paytirib 16 ga. Ya'ni 64 ga teng. Endi shu ikkita sonni ekokini topib ko'ramiz. Demak, ekok. Ekok. Demak, A sonimiz 48, B sonimiz 64 deyapmiz. Ya'ni 3 va 4 nisbatida bular teng. 64 degani 2 ning 6-inchisi, to'g'rimi? Xo'p, 48 degani 2 ning 4-inchisi ko'paytirilgan 3. Endi bularni ekoki, ikkalasidan 2 ning 6-inchisini olaman va 3 ni olaman. 2 ning 6-inchisi 64 ko'paytirilgan 3. 64 3 ga ko'paytiradigan bo'lsak 192. Bizga necha chiqish kerak edi ekoki? 168 chiqish kerak. Demak, A javobimiz xato ekan. Ya'ni mana bu A emas, 48 ga teng emas ekan. Tushunarlimi?
Demak o'chirib tashlayman. Xo'p, demak, axir 8 ga teng bo'lmadi. Endi agar A sonimiz B variantiga teng bo'lsa, ya'ni 42 ga X shunda 14 ga teng bo'ladi, to'g'rimi? 42 ni 3 ga bo'lsa 14. Endi B sonimiz 4 ko'paytir 14. Ya'ni 56 ga teng. Endi o'sha 42 va 56 sonlarini 42 va 56 sonlarini ekvivalent kun topamiz. 42 teng 2 ko'paytiruv 3 ko'paytiruv 7. 56 teng 2 ni kubi ko'paytiruv 7. Ikkalasida bori kattasini olardik, 2 ni kubi va yo'g'ini ham olardik. 3 7. Hop, 2 ni kubi 8. 8 kere 7 56. O'sha 56 3 ga ko'paytiramiz. 168 chiqdi. Demak, 168 ekan. Lekin testda hamma varianti tekshirib ko'rishga majbursiz. Hozir bittada chiqib qolishi mumkin, lekin testda chiqmaydi. O'shaning uchun D javobni ham ko'rasiz, 36 ni ham. Balki to'g'ri chiqishi mumkin. Tushunarli? Hozir demak to'g'ri javobimiz B javob ekan. D javobni qo'ysangiz baribir qanoatlantirmas ekan. 26-chi misol. 2 natural sonning e kubi va e kubga mos ravishda 420 va 35 ga teng bo'lsa, ularning ko'paytmasi 35 ni kvadratdan necha marta katta? Necha marta katta bo'lsa, o'sha ham bo'lardik. Endi bizga bitta formula kerak. Ikkita sonni e kubini ularni e kubiga ko'paytirsak, e kubiga o'sha sonlar ko'paytmasiga teng. Ya'ni ikkita a b sonni e kubga e kubiga ko'paytirsak, o'sha a b ni ko'paytmasiga teng bo'ladi. Demak, birinchisini e kubi 420 ekan. Demak, e kubi esa 35. Bular o'sha ikkita sonni ko'paytmasiga teng. Endi bizda savol aytyapti, ularni ko'paytmasi 35 ni kvadratdan necha marta katta deb. Demak, mana shu ko'paytmani 35 ni kvadratiga bo'lsak, necha marta kattaligi kelib chiqadi. Kvadratini 35 qisqaradi, 420 taqsim 35 qolar ekan. Demak, 420 35 ga bo'lamiz. 42 nechada? Bittadan. Xo'p, 70 bo'ladi. 70 ichida ikkitadan. Adashmasam, 420 ni 35 ga bo'ladigan bo'lsak, 12 chiqar ekan. 12 to'g'ri. Demak, biz to'g'ri javobimiz esa C javob. 27-chi misol. Agar A eng katta musbat 3 xonali son, B esa eng kichik manfiy 4 xonali son bo'lsa, B minus A'ni toping deyapti. A teng deyman. Eng katta musbat 3 xonali sonimiz 999. B teng deyman. Eng kichik 4 xonali manfiy soni minus 9999. Ming emas. 9999. Tushunarli? Endi bizdan so'rayotgan narsa B minus A. Ya'ni B dan A ni ayirish kerak. Bu degani minus 9999 dan ayirishim kerak 999 da. Demak, buni ayiradigan bo'lsak, minusda 10998 chiqadi. Demak, biz to'g'ri javobimiz D javob. 28-chi misol. Ketma-ket kelgan ikkita tog' natural sonlarining kvadratlari farqi 72 ga teng. Ya'ni mana ikkita ketma-ket tog' son kelyapti. O'shalarni ayiradigan bo'lsak, kvadratlardan 72 chiqar ekan. Shu sonlarni kichigini toping deyapti. Buni ikki xil yo'li bor. Birinchisi kvadrat tagini qo'shlash. Bu ozgina vaqt topib qo'yadi. Ikkinchisi javobdan kelish. Bu esa vaqtni olmaydi bizga. Ya'ni agar kichkinasini 13 deydigan bo'lsak, undan oldingi, undan keyingi tog' son necha? 15, to'g'rimi? 15 ni kvadratdan ayirsak 13 ni kvadratini
56 çıkar ekan. Ya'ni bunda ayırmamızda 56 bo'lar ekan. Lekin bizda necha kerak 72. O'shaning uchun A javob xato. B javob. Agar kichkinasini 19 desak, kattasi 21 bo'ladi. 21 ni kvadratdan 19 ni kvadratini ayiradigan bo'lsak, 80 chiqar ekan. Buni o'zingiz ham mustaqil ishlab ko'ring. Demak, B javob ham xato ekan. Endi C javob 17. Kichkinasi 17 bo'lsa, katta tog'sonimiz 19. Ketma-ket bo'lgani uchun. 19 ni kvadratdan 17 ni kvadratini ayiradigan bo'lsak, 72 chiqar ekan. Demak, biz to'g'ri javobimiz C javob ekan. 29-chi misol hisoblang. Demak, birinchisiga qaraymiz. Ikkalasida ham 139 bor. Bu ikkalasida ham 141 bor. O'sha raqamlarni tashqariga chiqarib olamiz. Demak, 139 ko'paytirilgan. Demak, qavs ichida 163 minus 160 qoladi. Qo'shuv. Endi ikkinchi ayirmada 141 bor ikkalasida. Qavs tashqariga chiqarib oladigan bo'lsak, 175 ayrilgan 172. Demak, qavs yopamiz. Teng. 139. Buni ayiradigan bo'lsak 3 qoladi. Qo'shuv. 141. Buni ayiradigan bo'lsak ham 3 qoladi. Endi yana ikkalasida 3 bormi? O'sha 3ni chiqarib yuboraman. Qasdan tashqariga. 139. Qo'shuv. 141. Teng. 139 ga 141 qo'shadigan bo'lsak 3 ko'paytiro. 280. Demak 3ni 280 ko'paytiramiz. Natijada 840 chiqdi. 840 ekan. Demak biz to'g'ri javobimiz 840, ya'ni A javob. 30-chi misol. 6237 soniga nisbatan quyidagi tasdiqlarda qaysi biri to'g'ri deyapti. Xo'p, demak A javob 39 ga xolisiz bo'linadi deyapti. 39 ga bo'linmas ekan bu. B javob, mayli turtursin. C javob 18 ga bo'linadi deyapti. 18 ga ham bo'linmaydi buni bo'lib ko'rsangiz. D javob 21 ga bo'linadi deyapti. Demak, haqiqatdan 21 ga bo'lib ko'rsangiz, bo'lindi. Demak, o'z holicha B javob chiqib ketadi, chunki mana bu son 21 ga bo'lgandan keyin bu tup son bo'lmay qoladi-da. Tushunarli? O'shaning uchun D javobimiz to'g'ri ekan. Ya'ni buni bo'lib ko'ramiz bittalab. 31-chi misol. 4680 sonini tup ko'pachaga ajrating. Xo'p, ajratamiz. 4680 menimcha ko'rinyapti. Ana 2ga bo'lamiz. 2340 chiqadi. Yana 2ga bo'lamiz. 1170 chiqadi. Yana 2ga bo'lamiz. 5805 chiqadi, ya'ni 585. Endi 3ga bo'lamiz. 585 ni 3ga bo'ladigan bo'lsa 195 chiqadi. Endi 195 ni yana 3ga bo'lamiz. Joy yetmagan uchun bu yoqdan yozyapman. Xo'p, 3ga bo'lamiz yana. 65 chiqadi. Endi o'sha 65 endi 3ga bo'linmay 5ga bo'lamiz. 13 13 dan 13ga bo'lamiz. 1 4680 teng ekan 2 ning 3-chisi ko'paytirilgan, chunki 3 ning 2 bor mana bu yerda. 3 ning kvadrati chunki 2 ta bor, ko'paytirilgan. 5 ning 1-chisi ko'paytirilgan 13 ning 1-chisi. Endi qaraymiz variantlarga. A javobda 13 degan narsa yo'q, demak xato. B javobim xato, C javob 2 ning kubi 3 ning kvadrati bo'lishi kerak, xato. D javobda hammasi berilgan. O'shaning uchun to'g'ri javobimiz D javob. 32-chi misol. Ya'ni bo'linish belgilaridan kelib chiqamiz. Xo'p, 15 ga bo'linish qoidasi 3 va 5 ga bo'linish kerak. O'sha sonlar. Ko'paytmalar qaysi biri 15 ga bo'linadi? Demak, mana 35 5 ga bo'linadi, bo'linadi. 47 3 ga bo'linadi, bo'linmaydi. Demak, x bo'linmas ekan. Mana bu 5 ga bo'linmaydi ikkalasi ham. O'shaning uchun y bo'linmaydi. 95 5 ga bo'linadi, 3 39 3 ga bo'linadi. Ya'ni 5 bilan 95 qisqarib ketadi, 39 bilan 3 qisqarib bu qoldiqsiz bo'linadi deb qoladi. Keyingisi ham 48 3 ga qisqaradi, 35 5 ga qisqarib bu ham bo'linadi. Demak, Z va T ekan.
Doğru cevabımız D cevap. 33. misol. Hop, 12 ye bo'linish qoidasi 3 ga ham, 4 ga ham bo'lingan sonlar 12 ga qoldirib bo'linadi. Endi mana bular hammasi 4 ga bo'linadi. Nimaga? Chunki 10 ni 14 ta degani mana bunga bir orqasida 14 ta 0 bor sonni ko'paytiradi degan. Hammasining orqasida 0 bor. Endi 3 ga bo'linish qoidasi raqamlar yig'indisi 3 ga bo'linadi. Mana bular kerak emas bizga, chunki bular 0 lar soni. Tushunarli? 1 ga 4 ni qo'shamiz. 5, 5 ga 8 ni qo'shamiz. 13, 13 ga 8 ni qo'shamiz. 21. 21 3 ga bo'linadi. Bo'linadi. Demak, A sonimiz ham 3 ga bo'linar ekan. 2 ga 8 qo'shamiz. 10, 10 ga 4 ni qo'shamiz. 14, 14 ga 2 ni qo'shamiz. 16. 16 3 ga bo'linadi. Yo'q. Demak, B ham bo'linmas ekan. S. 3 ga 4 qo'shamiz. 7. 7 ga 3 qo'shamiz. 10, 11, 18. 18 3 ga bo'linadi. Bo'linadi. Demak, A'vasi 12 ga qolsiz bo'linar ekan. To'g'ri javobimiz D javob. 34-chi misol. Quyidagilardan qaysi biri 15 ga qolsiz bo'linadi? 15 ga bo'linish uchun 3 va 5 ga qolsiz bo'linish kerak edi. Demak, mana buni orqasida mana buni ko'paytirsak, birda orqasida 15 ta 0 bor sonni ko'paytirishimiz kerak. Natijada x ham y ham z ham oxir raqami 0 bilan tugaydi. Bu degani 5 ga qolsiz bo'linadi degani. Hammasi 5 ga bo'lindi. Endi 3 ga bo'linishini topishimiz kerak. 3 ga bo'linishida mana bular o'chirib tashlaymiz, chunki buni raqamlar yig'indisiga qo'shmaymiz. 4 ga 9 ni qo'shamiz. 13, 13 ga 5 ni qo'shamiz. 18. 18 3 ga bo'linadi. Demak, x sonimiz ham 3 ga bo'linar ekan. Hop, 5 ga 3 ni qo'shamiz. 8, 8 ga 7 ni qo'shamiz. 15. 15 3 ga bo'linadi. Demak, y sonimiz ham mana bu ko'paytmamiz ham 3 ga bo'linar ekan. 4 ga 9 ni qo'shamiz. 13, 18, 21. 21 3 ga bo'linadi. Demak, z sonimiz ham, ya'ni z ko'paytma 3 ga bo'linar ekan. Demak, x, y, z, ya'ni barchasi 3 ga bo'linar ekan. Shu bilan natural sonlar mavzumiz misollari tahlili o'z yakuniga yetdi. Tushunmagan joyingiz bo'lsa, gruppadan bemalol so'rashingiz mumkin. Imkon qadar ovozli xabar orqali tushuntirib berishga harakat qilaman. E'tibor uchun rahmat. Video darsni tushunmagan bo'lsangiz, yana qaytadan ko'rib chiqishni tavsiya qilaman. Sizlar bilan Farruh Odilov bo'ldi.